Assalomu alaykum hammaga. Sog'misiz, omonmisiz? Uyingizga Alloh barakot bersin. Internet tarmoqlarida juda ko'p gaplar yuradi, laxatron, mashinik, bu haqiqatda bor, bu narsalar ham bor, lekin to'g'ri narsalar ham bor. Mana masalan bizning kompaniyamiz 7 yildan beri tarmoqlarda ishlaydi. Halol, bu yerda kompaniyani o'zida 1 so'm pul yo'q, bu yerda odamdan odamga pul tushadi. Birovni otadi degan gap umuman bo'lishi mumkin emas. Agar istagingiz bo'lsa, meni Telegram kanaldan toping. Hozir mana shu yerda meni silkamni qoldiraman. Kirib ko'ring, tanishing, biling. Bu yerda pul ishlash oson. Kuniga 1 soat, 1,5 soatda qatnashasiz. Internet tarmoqlarida informatsiya tarqatasiz, oylikka kirasiz. Bu yerda haqiqatdan ham pul ishlasa bo'ladi. Yoshini farqi yo'q. 18 yoshdan yuqori 80 yoshgacha bo'lgan odamlar bemalol pul ishlashi mumkin. Telefoningiz, internetingiz bo'lsa bo'ldi. O'rgataman hammasini, tekinga tushuntiraman. Ma'qul kelsa kirib ishlaysiz. Bu yerda baribir ozgina pul tikish joyi bor. Misol uchun $30, $70, $150, undan keyin yana $300 bor. Bu endi juda ham nima desamkin, endi mashina, kvartira, uy-joy qiladiganlar xohlasa shunga ham kirish mumkin. Qolganiga mana kunlik hayotingizga, kommunal to'lovlaringizga, boshqaga ishlasa bo'ladigan joylari ham bor. Xohlov, tanlov o'zingizdan bo'ladi. Qo'rqmang, kiring. Kirish tekin, o'rgatish tekin. Ma'qul kelsa qolasiz, ma'qul kelmasa qolmaysiz. Kirib harakat qilib ko'ring. Chunki odam harakat qilsa albatta yetadi. Harakat qilmasangiz qayerdan bo'ladi? Kiring, so'rang, o'rgatamiz, tushuntiramiz. Ma'qul kelsa qolasiz, ma'qul kelmasa xohish o'zingizdan. Kelinglar, kutaman, yordam beraman. Meni Telegramdan topib yozinglar. Maslahat beraman. Qanday qilsa, qanday pul ishlasa bo'ladi. Masalan, biz yuzimizni yashirayotganimiz yo'q, ismimizni yashirayotganimiz yo'q. Ochiqma-oydin aytilyapti. Haqiqatdan ham bu halol. Nima deydi, davlatda nimada qonun bo'yicha turadi, uchutda turadi. Shuning uchun bemalol yozinglar, o'rgataman, ko'ringlar, ma'qul kelsa billa ishlaymiz. Balkim kelajakda zo'r bo'lib ketsangiz, bir umr duo qilib o'tarsiz. Alloh buyuk, Allohga tavakkul qiling. Albatta siz oldi g'olib bo'lasiz. Bismillohni boshlab kirish kerak. Bu joyda hech qanaqa yomonlik yoki harom narsa yo'q, hammasi halol. Kiring, gaplashamiz, o'rgatamiz. Sizni kutaman. Menga podpiskani bosib qo'ying, yo'qotib qo'ymang, kerak bo'lib qolaman. Kutaman sizni.